Bir podsho oddiy kiyimlar kiyib, qani nima ahvolat bo'lyapti ekan deb aylanib yurib dashtda dashtga chiqib ketib qolibdi. Endi bir chodirda oldidan o'tib ketsa, bir odam shunday duo qilyapti ekan: ey Allohim, o'zingga shukur, qimirlagan jon borki, rizq seni zimmangda, bugungi mana rizqimni yetkazding deb. Va kim haligi qimirlagan jon borki, rizqi uni zimmasida degan gapga podshoni uncha e'tiqodi yo'q ekanda. Shunday kirdi ichkariga: assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling mehmon, o'tiring. Ha. O'tirib tanishibdi. Nima ish qilasiz? Ha, shu bir kosibchilik qilaman. Ha, yaxshi. Shundan rizqim kelib turibdi, Xudoga shukur. Keyin podsho aytibdiki, agar mabodo deb podsho ertasiga bir qaror chiqarsa, kosibchilikka taqiq qo'yiladi, shug'ullanish mumkin emas desa, nima qilasiz desa, Xudo podsho rizqimizni yetkazar. Xo'p dedi, endi yeb ichib duo qilib chiqib ketdi. Ana ertaga ko'raman holingni deb borib kechqurun qaror chiqardi. Ertalab jarchi chiqib hammaga jar qilyapti. Bugundan boshlab kosibchilik taqiqlanadi. Kim haligi shug'ullanadigan bo'lsa zindonga tashlanadi. Podsho maza qilib o'tirdi ekan. Bugun kechga boraman, qani nima yeydi ekan deb. Shunday yana o'sha kiyimlarda kelsa, haligi odam yana duo qilyapti ekan. Ey Xudoyim, o'zingga shukur, qimirlagan jon borki, seni rizqi seni zimmangda. Ya deb shunday kirdi. Ya assalomu alaykum. O'tiring, hozir siz avliyo ekansiz dedi. Tinchmi desa, shu kecha aytganingiz ertalab dedi, podsho shunaqa qaror chiqarib turibdi-ku dedi. Ha, siz nima qildingiz dedi. Men shart toqqa chiqib ketdim dedi. Daraxtlar kesib o'tin qilib sotdim. Ha, yaxshi. Mana ikkita tanga ishladim, bittasini ehson qildim, bittasiga mana yeb ichib o'tiribmiz. Voy baraka toping. Keyin endi mabodo ertaga podsho shu o'tinchilikka ham taqiq qo'yib qo'ysa nima qilasiz? Bir gap bo'lar. Shab bordi-da, o'tinchilik taqiqlanadi. Ertalab jarchi xabar qilgan, bu maza kutib o'tirdi. Ertalab kechqurun boraman, maza qilaman. Kechqurun borsa yana duo qilib haligi. Kiritdi. Ey avliyo ota, keling, xush kelibsiz. Ha. Nima bo'ldi? Aytganingizdek o'tinchilikka taqiq tushdi. Keyin men darrov haligi narsa olib sotadigan bo'lib, shu kichkina savdo bilan shug'ullanib, chaqovchilik dedim. Keyin podsho o'ylabdi, qarasam buni taqiqlasam buni, buni taqiqlasam buni. Mabodo debdi, mabodo. Podsho sizni bir ishga olsa, bir oyda bir marta oyligingizni olasiz debdi. O 29 kun kuningiz qanaqa ko'rasiz desa, Xudo podsho bir ko'rarmiz. Ertasiga bordi-da, falon joyda yashaydigan shu Hasan Kayfiyni olib kelinglar, oyog'ini yerga tekkizmasdan meni yonimda tursin, ko'zim oldida tursin debdi. Hali mirshab qilib qo'yibdi. Ertasi olib kelgan, kiyimlarni bergan, qilichni bergan, turibdi ekan. Endi podsho kechqurun ko'rishadi, maza qilib o'tirdi ekan, hozir ishdan chiqadi debdi. Hech narsa pul topgan yo'q. Qani nima yeydi ekan, Xudo qanaqa rizqini yetkazar ekan. Keyin bu ketibdi, bu ham oddiy kiyimlarni kiyib orqasidan yetib borsa, duo qilib o'tiribdi ekan chodir ichida. Ya deb kirdi. Kirsa, hazrat siz haqiqatda bir avliyo ekansiz. Podsho ertalab qaror chiqardi. Men nimam yoqqan? Borib nima? Mirshab qo'ydi. Keyinchi deb. Yonida turdi kechgacha. Keyinchi. Men shunchalik ne'mat qayerdan desa, chiqdim-da dedi. Hali menga hali soqchilik qilich beruvdi dedi. Qilichni sotib yubordim debdi. Sotib yubordim, Xudo xohlasa shu bir oyga yetadigan pul bo'ldi shu. Men hozir g'amlab yeb turibman desa, ha ertaga podshoga u bu kun hali hujum qilib qolsa, siz uni qanaqa himoya qilasiz? Nima qildingiz o'zi desa, o'rniga deydi, hali yog'ochdan qilich solib qo'ydim hali sopiga debdi-da, hech kim bilmaydi. Ha hujum bo'lib qolsa nima qilasiz? Ha Xudo bir yo'lini ko'rsatadi. Jahli chiqib ketdi. Ertaga hali podshoni oldiga olib kiradi, hali jinoyatchilar. Ha. Bitta jinoyatchini olib kirgan ekan. Hali Hasan taniydimi, xullas kalom bir yaxshi odam bo'lgan, bilmasam. Yo Hasan tadbir bo'lgan. Shuni jahli chiqib turgan ekan. Hasan debdi, kallasini ol debdi. Qilich taxtadan. Qilich taxtadan. Podshohim bu odam juda yaxshi odamga o'xshaydi. Men bir duo qilay, ey Xudoyim, agar mana shu odam, bu endi sirni faqat ikkalasi biladi, saroyda qancha odam bilmaydi. Mana shu odam haqiqatda agar jinoyatchi bo'lsa, men hozir kallasini olaman. Agar u begunoh va hech qanaqa bir ayb ish qilmagan bo'lsa, Sen meni qilichimni yog'ochdan qilib qo'y, deb shuni chiqargan ekan. Yog'och. Hamma yopiray deb qoldi, qilich yog'ochdan. Keyin qarabdi, unaqasiga, bunaqasiga. Buni haqiqatda tadbirli inson va joyida nima deyishni bila oladigan odam farosatli hisoblanadida. Haligi odamni aqli noqisligini ikkita joydan bilsa bo'ladi deydi. Birinchisi, gapirish kerak bo'lgan joyda jim turadi, ikkinchisi, jim turish kerak bo'lgan joyda gapiradi. O'shaning uchun haqiqatda fahm farosat sohiblarini ko'rsangiz, nimani, qayerda, kimga, qachon gapirish va u gapi qayergacha yetib borishini hisobga olib gapiradigan odamlar. Endi haligi oxiri tan beribdi, qo'lini ko'tarib, bo'ldi, boraver, haligi kosibchiligu o'tinchilik, hamma hammasini taqiqlarni oldim deb. Yigit kishiga haqiqatda 40 hunar ham oz. Olim inson bitta sohada hamma narsani va hamma sohadan bittadan narsani bilish kerak deyishadida.